Do'stlar, yangi chiqqan qarorda o'zgartirishlar kiritildi. Multiradarlar endi kuchda, trixnoshkalar ham endi kuchda. Vazirlar mahkamasining 429 sonli qarori 17 iyul kuni chiqar kuchga kirdi. Joriy yilning 2024 yilda endi siz tezlikka tushsangiz, to'g'ridan to'g'ri jarimalar, uchoyoq uchasmi, multiradar uchasmi farqi yo'q. Ko'chma radarlar demoqchiman. To'g'ridan to'g'ri siz manzilingizga jo'natib yuboriladi. Jarimalarni to'lashga majbursiz. Bundan oldingi videolar chiqishlarimizda qilganimizda multiradarga tushsangiz, albatta sizga sertifikatlar ko'rsatilishi kerak edi, sizni ogohlantirish kerak edi va undan keyin siz rozi bo'lib qo'l qo'yganingizdan keyin siz jarima to'lardingiz. Sud orqali bu bekor bo'layotdi jarimalar. Afsuski endi unday emas. Endi to'g'ridan-to'g'ri jarimalar sizga jo'natiladi va siz uni to'lashga majbursiz. Shuning uchun yo'llarda tezlikni oshirmasdan yurishga harakat qiling va albatta Silverstone F1 kompaniyasining radar detektorlarini ishlatsangiz tezlikka tushmaysiz degan umiddamiz. Aynan multiradar uchoqlarni juda ham yaxshi ko'radi. Bu bilan men tezlikni oshiring demoqchi emasman. Men tezlik tarafdori emasman, lekin sizga bir ajoyib hamrohni, yo'llarda sizga ishonch beruvchi bir qurilmani tavsiya qildim, xolos. Shu videoni multiradarga tushgan yoki tushsam ham sud orqali bekor qildiraman degan do'stlaringizga, yaqinlaringizga jo'natib qo'ying. Balki ularning xabari yo'qdir. Mening maqsadim sizlarni shu ma'lumot bilan tanishtirish, ogohlantirish. Shu video rekka chiqsin, albatta like bosing, komment qoldiring va do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, kuchimiz birlikda.